Mamlakatimiz rahbarining 2023-yil 20-yanvar kungi ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi hamda ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakat xavfsizligi xizmati tomonidan berilgan topshiriqlar ijrosi yuzasidan tizimda salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan inson qadr-qimmati barcha narsadan ustuvor tamoyili asosida xizmat tashkil etilib, boshqarmaning ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish hamda ma'muriy amaliyot bo'limlarida fuqarolarga qulaylik yaratish va ularga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida ochiqlik va shaffoflik ta'minlangan holda xizmat ko'rsatilishi yo'lga qo'yildi. Viloyatdagi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida ajratib turuvchi oynalar, ularga tutash to'siq devorlar olib tashlanib, fuqarolarga xizmat ko'rsatish ochiqlik, shaffoflik prinsiplari asosida tashkil etilmoqda. Endilikda fuqarolar xodimlarning ish faoliyatini bevosita kuzatib, ularga bo'lgan ishonchi ortishi hamda davlatimiz tomonidan fuqarolar manfaatlari barcha narsadan ustuvor ekanligiga yana bir bor amin bo'lishi shubhasiz.